Bismillah, alhamdulillah, salatu selam ala Resulullah. Savol. Orqa avratdan atrofidan chiqadigan tuklarni olishlik bu sunnatdanmi debdilar. Yana qo'shimcha savol, qo'ltiq osti tuklarini yurishchi yurinadimi, nima qilinadi? Yana savol, mo'ylabni qiriladimi yoki qisqartiriladimi? Demak, 3 masala. Ammo birinchi masala orqa avrat atrofidagi tuklarni olish. Bu masala kindik osti tuklarini olishlikka hukmiga kiradi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlaridek, ashrum minal fitra. Va zakara minha halqul ana. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam 10 ish fitrat sunnatdandir dedilarda, shulardan kindik osti tuklarini olish dedilar. Qirish dedilar, ya'ni halq degani arab tilida qirish degani. Ana shu kindik ostining tuklariga, kindik ostidan avratgacha bo'lgan tuklar va avratning tagida bo'lgan tuklar toki orqa avratgacha bo'lgan tuklar hammasi kindik osti tuklari deyiladi. Mana bular hammasi qiriladi. Hammasi qiriladi. Albatta bo'lsa qiriladi-da, endi agar shunaqa joylarda tuk bo'lmasa, uni qirib yo'q narsani paydo qilinmaydi, qalinlashtirib. Shu bo'lsa qiriladi. Endi mana bu yulinmaydi albatta. Shuning uchun ham hozirgi zamonaviy tuklarda oladigan apparatlardan ba'zi apparatlar ko'pchilik ishlatib yotadi. Haligi xuddiki bug'doyni o'rgandek qilib yulib o'raydigan apparatlar. Mana shunaqangi apparatlarda kindik osti avratga ishlatilmaydi bu narsa. Chunki bu yulib oladi. Bu sunnat qirib olishlik. Yulib olishlik bu insonni aslida o'ziga zarar ham. Bunaqa joylardan tukni yulishlik, chunki insonni bu kindik osti qismi nihoyatda sezgi a'zolar bir kuchli joylashgan joy bu. Mana bu yerda boshqa joyiga qaraganda badan kuchliroq sezgir bo'ladi. Shuning uchun bu joylarda tuklarni yulinmaydi. Uni qiriladi. Mana shu uchun bu sunnat nima? Hadisda fitratdan deyilganda halqul ana deb keldi. Bu tuklarni nima qilishlik? Qirishlik deb keldi. Hammasi bular qiriladi. Ikkinchi masala, qo'ltiq osti tuklarini yulinadimi yoki qiriladimi debdilar. Mana bu hadisda kelgan, bu ham yuqorida ekan, 10 narsa fitratdan deyilgan hadisda natful ibit deb kelgan, shu 10 biri yana. Natful ibit degani qo'ltiq osti tuklarini yulish degani. Qo'ltiq osti tuklarini yulinadi. Savol, nega endi qo'ltiq ostinikini yulishlik sunnat deyapti-da, avratnikini esa qirishlik sunnat deyapti? Mana shundan bilasizki, bu tasodifiy emas bu. Hammasini xohlagandek qilaveradi degani emas. Tasodif emas. Shuning uchun ham ajratib aytyapti. Qo'ltiq ostiga kelganda yulish deyapti, kindik ostiga kelganda qirish deyapti. Chunki qo'ltiq ostiga chiqqan tuklar aslida balog'atga yetganda chiqa boshlaganda nozik yumshoq tuklar bo'ladi. Va qo'ltiq ostining terisi ham mayin teri bo'ladi. Buni yulishlik qulay bo'ladi boshida. Va buni yulishlikda yana foydasi shuki, bu yulganda qalinlashib ketmaydi. Qirganda qalinlashib ketadi. Agar qo'ltiq ostining tuklari qalinlashib ketsa, ma'lumki insonni tez bu hidlanadigan bo'lib ketadi. Chunki qo'ltiq osti yopilib yuradigan joy. Ana shu uchun hadisda yulishga ishora qilingan. Lekin endi bir inson agar umri mobaynida qirib, bu tuklarni qalinlashtirib qo'ygan bo'lsa, endi bu yulishlik unga ozor. Inson o'ziga zarar berishi mumkin emas. Bu tuklarni endi yulaman demaydi. Modamiki endi bu boshidan yulib kelmaganmi, qalinlashtirib qo'yganmi, bu qo'ltiq ostini ham qiraveradi. Demak, bu masala ham mana aniq bo'ldi. 3-chi masala, mo'ylabni qiriladimi yoki qisqartiriladimi? Bunga javob ham o'sha hadisdan chiqadi. Demak, hozir bu 3 masalaga javob o'sha hadisdan chiqadi. 10 ish fitratdan degan hadisdan chiqyapti.
Mo'ylabni qirilmaydi, shuni tushunmoqlik. Mo'ylab qisqartiriladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlardek, o'sha hadisda kelgan qassu sharib deganlar. Mo'ylabni qisqartirish deyilgan. Mo'ylabni nima deyapti? Qisqartirish. Takror aytaman, hadisga e'tibor qilinglar. Tuklarni 3 xil joydan olishlikda 3 xil kalima ishlatilyapti. Mo'ylabga qisqartirish, qo'ltiq ostiga yulish, kindik ostiga esa qirish. Bu tabiiyki tasodif emas degani. Bu gaplar tasodifiy kelmayapti, hammasini o'zining hukmini bayon qilish uchun kelyapti. Shuning uchun mo'ylabni qirilmaydi, mo'ylabni qisqartiriladi. Masalan, qaychilanadi. Masalan, mana bu zamonaviy mashinkalarda olinadi. Bu qirishga kirmaydi, mashinkada olish, qisqartirishga kiradi. Qaychilash hukmida bu. Qirish deganda aynan mana ustara bilan yoki lezba bilan qirishlik, ana shu qirish deyiladi. Mo'ylab qirilmaydi. Soqol batariqa alo, chunki hozirgi o'sha hadisda shu sunnatdan, fitratdan bo'lgan ishlardan biri deb i'faul lihya deb kelgan. Soqolni o'stirishlik deb kelgan. Mo'ylab ham shuning uchun nima qirilmaydi. Mo'ylabni qirganga hattoki ta'zir beriladi deyilgan, savolanadi. Soqolni qo'yaverasin. Mo'ylabni qirganga savolanadi degan, jazolanadi. Uni kaltaklanadi. Shuning uchun Umar radhiyallohu anhu dan u kishining siyratida rivoyat qilinadi. Umar radhiyallohu anhu agar bir ishni fikr qilib, o'ylab tursalar, mo'ylablarini burab turar ekanlar. Endi bu aniq dalolat qiladiki, bu mo'ylab buralaydigan mo'ylab bo'lgan degani nimasi? Nimani buraydi? Bu qo'lga ilinadigan mo'ylab bo'lgan degani. Mana bu dalolat qiladiki, bu qirib tashlab yurmagan mo'ylabni. Balki qo'lga ilinadigan bir mo'ylabi bo'lgan, shunda o'ynab o'tirardi deyapti. Bir narsani fikr qilsa. Masalan, gohidan so'ng soqolini o'ynab o'tiradi, gohida kimdir shu mo'ylabini o'ynab o'tiradi. Ana shuning uchun bu sunnatdan mo'ylabni qirilmaydi, balki qisqartiriladi. Vallohu a'lam.